Suda gördün mü? Yok. Hangi zaman? Görüşüm, görüşüm. Para toplasıya vermedi. Vermeyeceğiz ya. Bütün pülü bilen telefon kısım ben. Yine 2018'e 19'a. Dokument kılıyken de 19 opaladı. Bonlisi diye. Kobalt dostlar 2011 yılı işler çıkarılırken. Ha 14. 11. de Kobalt çıkmayan. Dostlar nöbetten avtomobil 2013 yılı işler çıkarılırken. Neyse 2 bölüldü. 20'ye 21 Kobalt bölüldü. Yoruyla çeken 2 renkli. Yarım pronak bölü variant ki. Bank verelim. Bank verelimiz. 2009 yılı işler çıkarılırken Lacetti. Dostlar Lacetti köpçülüğü soruyken. Bir Körgentran'ı 2019 yılı işler çıkarılırken. Matiz sorunyan dostlarımız ya 2009 yılısından Matiz best bo'ldi. Assalomu alaykum dostlar. Barakot o'z kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan doimidek tila bo'ldi. Azizlar, Farg'ona avtomobil bozori ozroq yomg'ir yog'ib, havo hali janaqa til bilan jargon tilda aytganda bomba bo'lyapti. Şimdi hem siyomkalardan to'xtaganimiz yo'q. Lacetti, Gentra, Cobalt, Nexia 3'lerden siyomka qildim. Video ma'qul bo'ladi degan umiddaman. Videoda oxirigacha ko'rib, yoqsa like bilan qo'llab-quvvatlab beramiz. Akalar, salomlar bormidi? Mana shu akamni tabriklab qo'yaylik, hayit ayyom bilan. Hayit ayyom bilan barcha dindoshlarimizni tabriklaymiz. Alloh rozi bo'lsin akalar, charchamanglar, kam bo'lmanglar. Shuna obunachilarimiz bor, bizni chaqiradigan akalarimiz bor. Biz juda ham xursandmiz. Videoda ko'rasizlar, ma'qul bo'ladi degan umiddaman. Yoqsa doimidek like, yoqmasa dislike. Hammaga yaxshi kayfiyat, videoni boshladik do'stlar. Sof savdo Qurbon hayiti munosabati bilan yozgi chegirmalarini e'lon qiladi. Alhamdulillah ya, alhamdulillah o'zi uchirgan futbolkalarini elektron tasbih, joyni mos bulardan xoli emas. Siz bularga erishish uchun sof savdo mahsulotlarini Fosfokol ustaladigan minoksidil, simirtiradigan, amin kislotalar, proteinlar, oqargan sochlarni qoraytiruvchi shampunlarimizni xarid qilishingiz kerak bo'ladi. Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkentda dastavka 1 soat ichida, Rossiyaning boshqa shaharlariga esa 1 kunda ichida dastavka qilib yetkazib beramiz. Ekrandagi telefon raqamlariga telefon qiling hamda o'z bonuslaringizga ega bo'ling do'stlar. Do'stlar, Gentra'ni 2019 yilda ishlab chiqarilgani, bu ham Toshkent nomeri aka. Amerikan kestofarala qo'yilgan 3 avtomat. Aka, dokumentlari qana bo'ladi? Generalni, faqat afarmlenni. Yurgani qancha yurdi? 26 ming gina yurdi. Falon holatlari yaxshi. Salonlar bir ko'rsatib o'tsak, luks salon. Salonda qilingan o'zgarish chexol bilan ko'g'ri ekan. Boshqa joylari zavod holatda turibdi. Unchalik katta o'zgarishlarsiz. Yaxshi, endi motor menimcha yaxshi bo'ladi. Alloh xolasi 26 ming yurgan Gentra motori. Mana. Gaz qo'yilmagan, obeskan desalar albatta bor. Akkumulyatorni yangi qo'yishibdi lekin. Kraska pitno mitno. Qaysi tomonda bor, o'y tomonda. O'y tomonda nech foiz aka? 15%. 15% demi? 3 yoki 4 detalda kraskasi bo'ladi buni. Optralar qo'yilgan orqasiga. 19 da arzonadi shu. Maqsadga muvofiq bo'lar ekan bu. Bismillah. Shumkalar ham bor, ozmoz. Bo'lgan to'g'riroq. Zapas balon, damkirat, balon kilit. Xozlari o'rnida. Aka, buni narxini qancha aytyapmiz endi? 11 mingdan o'tib beramiz. Suvda ko'rdim aka, baho qilishdimi? 10200 qilishyapti. 10200 ga bermayapsiz. Qo'shilsa beramiz. Buni variant, kvartir, faqat naqdga. Dokumentlarini davlat, faqat afarmlenadi-ya, dokumentlari faqat afarmlenadi bo'ladi. 11 mingdan kam bo'ldi. Bozoringiz bersang aka, telefon nomerini aytib qo'ysang. 90 581 1551. 581 1551 raqamlariga bog'lanasizlar. Puli arzon bo'lgan 19. Bozoringiz bersang aka, sog' bo'lasiz. Rossiyaning Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida ishlayotgan qadrdon do'stlarimiz bo'ladigan bo'lsa, kargo xizmatini sizlarga taklif qilaman. Xudo xolasa sizlar yuklaringiz ishonchli, tez, qulay, arzon narxlarda O'zbekistonda istalgan 12 viloyatiga uylaringizga yetkazib beriladi. Adminga telefon qo'yganlar endi Barakot o'z kanalidan oldim sanang. Albatta siz uchun chegirma ham mavjud do'stlar. 2009 yılı ishlab chiqarilgan Lacetti. Do'stlar, Lacetti ko'pchilik so'ragan, bir ko'ringlar-chi, buni ham balon holatlari. Yaxshi, xudo xolasi.
Kuyma diskide avtomaşine. Yürgeni kança dedi dostum? 287 mi yürüdü? Lüks salon. Çihol ayağıtaydı. Körü poliler. Var avtomaşinemizde bana. Tamat karopke bar. Multi rol koyulayan kinopkeleri bilen belge. Pioneer mikrofon. Hani mikrofonu var. Pioneer ünlü mikrofonu. Demek ki bluetooth'u bu. Telefon yürü, benim al yaplaş kesle buladı. Bükülü açık durup da ki, motor hada oyları yakışın bunu. Bir hicaleti. Duru 8 motor. Maçtaki barı kıyken holos. Prapan koydu yine ki. Kendi senelle işledim ki. Bir hicaleti. Kiraske bitno rihtof ki. Katları da? Bitno bor ki, klasik kasanla bilsiz. Ha ha ha. Sabah söylerdi. Sıra yani ya sepilgen. Kötte yine bagajlik. Hop yaşı tabletke var. Arka polleri yaşı. Arkada udarı yoldu. Daha olası. Yaşı rakimetler daverini saldı sattı. Mamması yok. Uz izin olmazdı. İş biti uğradı. Narkını kança et yapı sende bunu? Yapıştırı bırak. 7000'den kem bu. Geliştirip yeriniz. Soğuda gördüm belki. Baha kalıştı. Kança kaldı. 6400'ye verilmedi. Koşulacak yeterli. Yarın bunu nasıl böyle koyanı ay böyle berişi oynayınız mı ki? Yok, unakaya. Cinnebinde 7000 kosa. Ha, banki orkali bitkisi böyle oradı. Ya ki mesela cinnebinde 1000-1700 kosa, 2000 kosa, 2000 kosa, 2000 kosa, 2000 kosa. Alaka içi kurasıyla, daha olası malumat dolu oldu dostlar. Telefon numarası var size? 90'lı ki. 90'lı. 179. Aha. 22-77. 179, 22-77. Vazar izi versin aşkına. Salam edin. Kobalt dostlar, 2011 yılı işlep çıkarılırken. Ha, 14. 11 yılı kobalt çıkmayan. Hadi aşk ettim. Hop, ben o halde yaşı salonlarını görmemiz. Yürgeni, malumatları, yetkisi bu tam istilayı. 173 bin yürgeni iken, pozitse bu içi. Üçüncü pozitse, böyle şimdi yok. Çüves, 2-3 kılın yani iken, belki 3'te rolü çıkıyordu yani böyle. Sensörlü. Mikrofonları. Bu hafta maşinede bluetooth'lu gidelim. Çihol poliler kılıngan. Aldorkanı açtık. Gözle bu. Motor hada oyladı. Şikayetleri yok mu ki? He? Yok. Olet. Çıraylı. Güzel. ABS sistemi var kendisiniz. Akümülatör holatları yaxshi. Gözle koyulgan. Orkasını bir körüp ötsek. Motor hada oyladı. Şikayeti yok dedi. Hop, 90 tane temir gaz. Zapas bana onu dam kiret balon külüç. Arka polları yaxşı. Boladı, yürüdü. Spoilerle koyulgen. Arkadan yok. Tepelende görsatıp isem silahı. Vihlıpla koyulgen eke. Nasıl etki doğru lağı? Ake bunu kiraske, pitno, rihtofke. Kaputta. Üstüde rihtofke bu. Sepilgen. Kiraskesi bu. Ha, ben nereye bütçeyim içeri. Aldı orkası bütün. Pülünü kaç et yapıza kendin bunu? 7500'den ot beremize. Soğuda gördü mü? Kaç akıllı da ki? 7100'ye vermedi. 3500 pülü var ya. Variyantı çıkardı mı ki? Naht pülü böyle. Dokümetler daha verilmesi 6-6'ı beremize. Başka maşinaya bertaran böyle. Böyle oraya dostlar. Maşina kaçtı ki? 6 aradı maşinası. Telefon numar? 90. 632. Aha. 2 tapar. 632 40 rakamlarga bog'lanib ko'rasizlar aka. Bozoringiz bersin. Salomat bo'ling. Qaydi. Do'stlar, navbatdagi avtomashina 2015-yil, mokriy asfalt rangdagi Nexus 2 bo'ladi. Balonlar berilgan holati yangi. Yurgani qancha yurdi aka 15 ta? 99 ming, 99 ming probegi bor, lyuks salon, chihol. Bor avtomashinada poli ko'ringlari, magnetofon fleshka o'ksligidan beskan ditsaner. Lüks biz kendisinden el buladı bu pozisyon bu içi. Olduğunu açalım mı bunu? Ha oldu o zaman açık ayı. Orkasını açtık. Bismillah. Namaz olamız. Bro oldu mu dur. Yolda hiç kim yetiyor ol vermeydi. Ama dur. Yol oraya gidir elkesi var. Gezle ona redüktörü çünkü paketini koyulgen. 2015 yıl bir ki. Hop yaxshi. Aka buni motor hada oylari shikoyati yo'qmi? Behijolat aka. Dokumentlar qanday bo'lyapti endi?
Generalniyam afarmleniyam bo'laveradi. Spoilerlar yopishtirib qo'yishibdi. 1.6 shillik bilan birga. Turami? Turadi. Temir gaz. Qo'llarini bir ko'rsangiz buni. Qo'llar yo'q, shartmas. Holati ideal mana do'stlar. Chiroyli juda ham. Zapaska bor, damperat balon kulich o'rnida. Xo'p, yaxshi aka, buni ma'lumotlarni yetkizdik. Kraska pitno. Qanat oldi qanat. 20% deylik ya. Qanat bilan oldi qanatda kraskasi bu. Qolgan joylari toza. Pulini qancha aytyapsiz akam buni? 57 dan tushib beramiz. 5700 dan o'tib beramiz akam. Bermagansiz bo'ldi mana aka, savdo. Savdo bo'lgan. Hali endi keldik. Jazman har doraga aka 5 dan. Yo'q, yo'q. Bitta yarim ta ko'rsating. Tepasiga yursa kelishamiz. Yarim pulini naqd bo'lib variantga bank beramiz. Bank qilib beramiz. Dokumentlarini aytdik, tavernasi bo'ladi, barter bo'ladi. Ma'lumot xudo xolisa to'liq bo'ldi do'stlar. Telefon nomerini aytib yuborsak ekan. 90 272 94 64. 272 94 64. Aka, bozoringiz bersin, salomat bo'ling aka, charchamanglar. Do'stlar, navbatdagi avtomashina 20-21 Cobalt bo'ladi. Ko'ringlarchi, JK2 rangda avtomashinamiz. Yurgani qancha yurdi aka? 12 000 gina yurdi. Balon holatlari yaxshi. Yangi mashina bir qator aylanib ko'rsatib o'taman knopkalarga. Xrom qilib qo'yishdi, yopishtirilgan bilishimcha. 12 000 20 km yurgani. Fleshkan o'kslayar tizimi, Cobalt yozuvida nikelchalar yopishtirib qo'yishdi metigani. Bar bor avtomashinada salon holatlari yangi mashina. Endi oldini ochamiz, orqasini ochmay qo'yaveray shuni. Oldini o'zini ochay bu. Yevro farani qo'yildimi bunga? Orqadan ko'rinishlari fara ochig'ini aytsam kimga qanaqa bilmadim, men juda ham yoqadi shuni. Kommentariyada yozib qoldiringlar, kimga qizig'i bo'lsa. Gaz bilishimcha qo'yilmaganga o'xshab turibdi bunga. Gazi yo'q. 1.5 avion motor. ABS konditsioner bor. Energiya akkumulyator. Kraska pitno rixtovka. Toza mashina. Dokumentlari davernis oldi sotdi. Muammosi yo'qmi aka? Narxini qancha aytyapsiz buni? 11 mingdan. Assalomu alaykum. Sizlar aka, kechirsizlar. 11 mingdan kam bu. Kelishtirib beramiz aka. Sovda ko'rdimi? Yangimi? Ko'ryapti. Hali bir yopishib, jazman, talaq tortish bo'lib, ursiyot tirketdi bo'lgan yo'q. Aloqa chiqib ko'rasizlar do'stlar aka, buni variant. Yo'qmi qo'ygan joyiga. Bank qilib beramiz. Bank qilib beramiz. 5-6 ming bilan bitadimi shu aka? Bitadi. Boshqa mashinaga barterga kelishaveramiz. Barterga bo'laveradi. Telefon nomerini aytib yuborsak aka? 91 961 664. Aha. 87 80. 664 87 80. Bozoringizni bersin aka, charchamanglar. Salomat bo'ling. Sizlar, navbatdagi avtomobil 2013 yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 bo'ladi. Sizlarga ko'rsatib o'tadigan yonim. 112 ming yuribdi. Balon holatlari qishki balonlar ekan, holati yaxshi. Endi bizda sezon tanlanilmaydi, sezonning. Luks salon avtomobil jihozlariniki, polilar bor. Bes konditsioner deganidan gidralkasi bo'lishi kerak endi. Ha, luks qilingan ekan bu. Barlar bor. Gazi joyida qo'yib qo'yilgan bezgaz. Bas. Shunchalari yo'q. Aka, bu tirikchilikmi, dehqonchilikmi? Tirikchilikda. Bismillah. Sons gibrid motor oppoq qilib yuvib qo'yilibdi. Akkumulyator holatlari yaxshi. Mana 2013 yil berki. Gidravlika aytib o'tganimdek, bes konditsioner. Reduktor 3-chi paketini qo'yilgan. Motor hadavoy yaxshimi aka? Tinig'i yorasi o'tqimaydi. Hadavoy ham jim. Ya'ni nima deydi, mashina turishlar gapi borar edi, danay deb aytadi. Anaqa danay ekan do'stlar. Stanley temirga salonlar yaxshi ekan, xudo xohlasa orqa tomonlari go'zal. Buni birdan bir aybi qaymoq rangligi ekan. Bozorni hisobida aytadigan bo'lsak. Kraska pitno rixtovka. Assalomu alaykum aka, do'stlar salom bormi? Boshda yo'q narsalar ham yo'q. Ya, bo'ladi, oz narsalar bo'ladi aka. Qanatni chiziq turibdi-ku mana chiziq. Aha. Figura, figurani pastida qo'ygan joylari toza asalitni. Narxini qancha aytyapsiz? 5800'den ot veririz. Savdo qildimi aka bu kim? Yo'q, bugun birinchi bozor. Bugun birinchi bozori hali bozorda ko'rmadi. Lekin mashinaning holati juda ham chiroyli. Tiniq ekan haqiqatdan. Meni mazza qilaman deganlar bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Dokumentlarni davernis oldi sotdi. Faqat afarmleniya bo'ladi.
Variant geçiyor ki. Yok. Yani doğumide işte afal mene bu yandaki variant uz uzdan küçüğünü yok atardı. Ulan. Bağlam küresiyle telefon numarası var sanki. 91. 116. Aha. 66, 67. 116, 66, 67. Pazarisi versen ki salamet bulun çerçemeyle. Lasetti sorayan dostlarımızga Lasetti'de 2006 yılı ishlab chiqarilgan variantidan Stanley rangda shu avtomobil yurgani qancha do'stim? 260 ming o'zini yurgani xolasi. Ma'lum holatlari yaxshi. Dehqonchilik o'zlaydi menga moshlanayini, dehqonchilik ekan. Lyuksalonchi xol polikorilari bor ushbu chambarakli rul magnetofon. Xitoycha magnetofon qo'yilgan, pultdan bilishimcha xitoycha, nimaki hech qanday vizifratchi ko'rmayapmiz. Barlari bor. Gaz qo'yilgan, 3-chi paketini bilishimcha. Metal bo'ladi. Motor hadovlari yaxshimi aka buni? Men hijolatda, yo'g'ra sot qilmaydimi motorlarimiz? Yo'g'ra sot qilmaydi. ABS tizimi bor, konditsioneri yo'g'idan ekan-a bu. Kimning o'sha oltilari? Kesinlikle Lasetti'ler hem bu yani dostlar. Bu kreske pitne o rihtofkeleri kanak. Kreske 2 kirilo bilyanımız eke. Arka stoyke. 2 kirilo arka on tamam stoyke. Bilyanlar iken koyan cayını bir kurs atıp körü ol orasıyla dostlar. Dokümentleri kendi böyle de ki generalliği oldu sattı. Bir doğru adı mı? Üstelik temir gez. Zapas balon, damkiret, balon külüç hemen ösesi bu. Yaxshi, ma'lumotlar yetkizdi aka, pul nech pul buni? 5000 o'tib beramiz. 5500 dan o'tib beramiz. Savda ko'rdingmi? Ko'rdim. Qancha qildi? 4900 ko'rdim. 49 ga bermading. Bermaganingizga butun puli bilan telefon qilsinmi aka? Bitta qo'ysa bitta bo'lsa. Bitta ustiga yursa xabarlashaveramiz aka. Yarim pulini naqd bo'lib qo'yani oy-moy bo'lib berishga. Telefon qilib kelishaveramiz. Kelishamiz, yarim yort pulini berib qo'yanini. Variyatı 3000 pulu var ya dostlar Lasetti bo'ladi. Qiziq ko'ra olasizlar. Telefon nomeri aytvorsiz. 99 303 6035. 303 6035 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar. Bozoringiz bersin dostum. Salomat bo'ling. Do'stlar, Nexia 3 sizlar so'ragan avtomashina 2018 ga 19 da dokument qilayotganda 19 bo'lib qoladi. Bo'lnisi deyaptilar ekan. Mashina ma'lumotlarini yetkazadigan bo'lsak, probegi qancha bo'ldi? 110 ming probegi bor. Injektor metallar qo'yilgan, lyuks salon, chexol, zavodskiy o'ziniki, rezinka ko'riklari bor. Shuta chambarakni, tuta chambarak Lasetti'dagi o'xshash rol magnetofon zavodskiy, polnisi zavod, umuman o'zgarish qilinmagan holatida. Ya, assalomu alaykum. Xafomi, tirsizlarmi? Do'stim, ichmisiz? Nasiz yaxshimi? Ichmisiz sochni, ishlar yaxshimi? Kevodilaymi? Ha, shur, ta qiynalmasdan kelan, ha. Videolar boshlab oldi. Qanday kunlar, ha? Birinchi qism, birinchi video. Konditsionerlar bor, gazlar akam aytgandek, injektor. Endi motorlarida nuqsoni yo'qmi aka? Behijolati. Yaxshi. Dokumentlari qanday bo'ladi aka? Daverni soldi sotdi. Faqat afarlini bo'ladi, firma nomer, shuning uchun ham akam 19 bo'lib ketadi dedilar. Komplektatsiya o'rnida temir gaz. Kreske pitni oriftovka toza mashina. Pulini qancha aytyapsiz? 8000 so'rayapsiz. 8000 dan o'tib beramiz. Bir baho qilgan bo'ldimi aka? Buni 76 ga berib yubordim. Ha, 76 ga berib yubordik. Qaytib kelgan joydan 76 butun puli bilan telefon qilsinmi aka? Variantchi. Variantchi. Afarmlini bo'lgandan keyin variantchi. Sonni chiqmay qoladi. Dumini ushalmay qolamiz. Aloqaga chiqib olasizlar, bartir qilsak bo'ladi aka. Telefon nomer 973-0050 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar. Nexusga qiziqqanlar bo'lsa. Bozoringiz bersin aka, salomat bo'ling. Matiz so'rangan do'stlarimizga 2009-yilisidan Matiz best bo'ladi. Yuringlar-chi buni. Geoform yumshoq balonlar qo'yilgan. Mana ko'ringlar. Stalnoy rangda. Polnisi lyuks saloni. Yurgani qancha edi aka buni? 232 ming. Tablo almashgan shekilli edi? Yo'q, almashmagan. Radnoy o'zinikimi? 2009 da adashmasam. Bunaqa tablo chiqqan edi. Ko'rsatadigan. To'ksiz. Chexollar taqilgan aka, tilikchilikdami, dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik. Dehqonchilik o'zlaydi, menga moshinalarini.
Dehqonchilar o'zlarining nomlarida 4 tali motor, gaz redektori 3-chi pokoleniya, gidravlika bor, 5 kondisioner, delkor akkumulyator, koreyski yangi qo'yilibdi. Motor hadavoyda shikoyatlari yo'qmi? Yo'qra sot qilmaydi. Yo'qra sot qilmaydi. Yaxshi parktroniklar bor. Orqada shaffofdan temir metan qo'yilgan, zapas balon bor. Pollari yaxshi. Kraska, pitno, liftovka qanaqa aka? Bor. Ikki undari qolotda. Aha. Tomon ifidan pastda. O, figuradan pastda. Figuradan pastda kraskasi bor. Qolgan joylari toza. Pulini qancha aytyapsiz aka? 39dan tushib beramiz. 3900 kam bor. Kelishtirib beramiz. Bermaganlar ham bo'ldi, aka, savdoda baho qilishdimi? Qancha qildi? 3.5. 3.5 ni ham bermadi. Qo'shilsa beramiz aka. Barterga, bo'l berishga variantga degan imkoniyatlarda. Unan narsa yo'q. Dokumentlar daverni soldi sotdi bitaveradi. Daverni to'radi, u nomi ko'rsatilsa yaxshi bo'ladi. Afar meni qolsa yaxshi, endi Matiz best otkich ko'proq hisobda olinadi. Aloqa qilib ko'rasizlar do'stlar, telefon nomer aytib borsa. Telefon nomer 97 336 0034 raqamlariga bog'lanasizlar aka, mazonlan bersin. Salomat bo'linglar aka. Do'stlar, aloqaga chiqasizlar, mashina egalarida chiroyli holatda turibdi.